Mana hozir navbatdagi magazinga keldik. Bu yerda hozir men sizlarga televizorlar narxini o'rganish harakat qilaman. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan Turkiyadamisiz, Koreyadamisiz, yo'q deb televizor olib kirish shartimiz. Bizda ham ularni standartiga javob beradigan ajoyib televizorlarimiz mavjud. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ismi familiyangiz? Hamshay Murodov. Men YouTube kanalim bor. Va hozir shu narxlarni o'rganmoqchi edim. Nechi pul va qanaqa televizor hozir ko'proq sotilmoqda? Masalan, o'rtalama qaysi narxdagi televizorlar va qaysi markadagi? Samsung. Sizlar hamma Samsung aytgandek, Samsung, Sony degan asosan hozircha Samsung tovarlari. Bu yerda magazin Samsung bor ekan. Nimaga Samsung yaxshimi yo'q? Sifatidan nima deysiz? Boshqa Samsung sifati hozir ancha yaxshi. Ayniqsa interfeys qulayligi va ishlash internet tezligida smart televizorlarimiz ancha yuqori pog'onaga ketyapti. Endi menga hozirgi vaqtda sotiladigan, yaxshi ketadigan televizorlarni aytsangiz, ko'rsatsangiz. Eng yaxshi modellarni gapiradigan bo'lsam, endi 71 nolli 4K hamma 40 diagonaldan boshlab shu 75 diagonalgacha hamma modellari yaxshi ketadi. Masalan 55 da yaxshi ketadi, to'g'rimi? 55 diagonal deymiz, nima deymiz? Asosan 55 49 diagonallari. Qani o'sha hozir yerda bormi? Mana modelimiz shu modelni dizayn bandlab qo'yiladi. Faqat 75 degani. Pastdagi 75 diagonalli, tepadagi 55. Bu nechi pul edi mana shu imini mana shu tepadagisi? Bularimizni 4 million 800 bo'yapti. Bu LG degan. LG bu. 4 million 800. Samsung modellarimiz bor. Bular 5 million 450 bo'yapti. 5 million 450. NU 73 nolli. NU. Sal xafif ozgina qayrilgan, ha? Qayrilgan. Ko'z aylanishiga qulayligi bor. Aylanishiga moslash qilib yaratilgan televizor. Tushunarli. Tasvirimiz chuqurroq bo'ladi, bunday. Ya'ni ham o'sha anu nima deydi, masalan, dinozavrlar olamiga tushib qoladi shaxsan o'z ko'radigan. Shunaqa effekt, minimal 3D effekt deymiz. Ha, tepadagilar qancha kichikroqlar bular? Bularimizda 32 diagonalli xatim firmalar ham bor. 32 diagonal. O'zimizdan chiqib qotgan televizorlar. Nima nomi nima markasi? Artel, Royson, Shivaki, TCL qanasidan bor. O'zingiz shaxsiy fikringiz Artel haqida qanday bo'lyapti? Raqobat Samsunglardami yoki Samsunglarga hali to'g'ri ochiq? Hali bor deydi. Bor, maqtashamasu, faqat gapiradigan bo'lsak, Samsung firmasiga hali yeta olmagan. Lekin anovi konditsionerlar ancha nima bo'ldi? Artel olishib ko'p chiqdi. Balki bo'lishi mumkin. Sizdagi eng qimmati qaysi? Eng qimmat, eng yaxshi degan ham so'z ishlatgan bo'lardim. Mana mana Qlet 9 modelimiz. Samsung modelini eng oxirgi paketlamas. Nomi nima dedingiz? Qlet 9-chi seriya. Qlet, Qlet, Qlet. Kvantovi nuqtalar asosida ishlangan televizor bo'ladi. Tiniqligi, svet peredachasi, ya'ni rang tarash xususiyati 100% bo'ladi. Tushunishim bo'yicha Qlet 9 dedilar, to'g'rimi? Qlet 9. Bu anu megapiksel deyimi, anu tiniqligi juda ham oldi. Lekin qalinligi sal qalin ekan yo'q. Bunda eng zo'r podsvetka, kovrovoy podsvetka bo'ladi. U ekran qalinroq bo'lishini talab qiladi. O'shani hisobiga, ya'ni sifatli ko'rsatish. Yarkis kontrastnost o'shaning uchun ham bularda eng baland. Ha, Qlet tepada bor ekan. Qandayga murojaat qiladigan bo'lsak, mana shu televizor juda ham kuchli ekan. Qandil bo'ladi. Nech pul ekan bu? Buni narxi 19 million 800 dollar. 19 million dollarda qancha bo'ladi shunday deb? 8 million 1000 dollar bo'ladigan bo'lsa, 2600 yoki 2500 dollar bo'lib chiqadi hozir. Hozir hisoblamoqdamiz. Ya, jam yetib bor. 2300 skitkalari bilan, keshbeklari bilan 1200 deb tushadi. 2200 dollar ekan. Buni diagonali qancha edi? 55. Ammo katta ko'rinadi sal. Buni kichikroq diagonal bormi formasi? Yo'q, standart eng minimalni 55 dan boshlanadi. Ha, bunda katta bor. 65, 75, 65 qancha masalan? 98 diagonalgacha ham bor. 55 diagonal hozir biz aytganda bu eng kichkinasi 55 dan boshlanadi. 2200 dollar atrofida. Mana shunaqa gap. Agar 2 million aytgan bo'lsangiz, albatta Qlet TV televizorga murojaat qilsangiz, qayerda bo'lsa qatnashasiz. Xolosingiz bu magazinga kelishsangiz, magazin nomeri nechchi? B27. Malika bozori B27 ga tashrif buyursangiz, mana shu do'stimiz shu yerda, yuzini ham tanib olinglar. Agar aldasa ham shu yigit tushlisizlar,
Uçup oldu. Uçup oldu. Az yanadı. Yolgan yok. Mana shu yigitga murojaat qilsa yaxshi bo'lsa rahmatini aytasiz, agar yomon bo'lsa bemalol Adham jonga murojaat qilishingiz mumkin. Musofir yurtdoshlarga tilaklaringiz bormi? Siz bormi yaqinlaringiz musofirlar? Xolisa salom yo'llab qo'yishingizdan qo'rqib qolishi mumkin. Lekin bo'lsa tilagingiz bo'lsa, to'g'ri. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Tilaklaringiz bo'lsa, tezroq vatanga qayting, birga televizor sotamiz. Qattiq rahmat sizga, sog' bo'ling. Ishlaringizga rivoj. Mana savollaringiz bo'lsa, bemalol. Xo'p, mayli, sog' bo'ling. Mana shunaqa gaplar. Televizor olmoqchi bo'lsangiz, bu yerdan olib kelish shartimiz. Bu yerda ham standartga javob beradigan ajoyib televizorlar mavjud. Mana biz hozir navbatdagi magazinga tashrif buyurdik. Albatta bu yerdan ham so'raymiz, telefonlar narxini, qaysi telefonlar ko'proq sotilmoqda. Assalomu alaykum. Ba'zan hayotda mana shunaqa narsalar ham bo'lib turadi. Albatta savol ko'ramiz. Mana xola. Xullas, hozirgi vaqtda qaysi telefon ko'proq sotilmoqda sizlar aynan sizlar magazinlaringizda? Hozir eng ko'p sotilayotgan Samsung A30 modellari. Shuni olib ko'rsak bo'ladimi? Ko'rsata olasiz. Samsung A30 nechi pul bu? 173 dollar. 173 dollar, to'g'rimi? So'mda nechi bo'lar ekan? A30 Galaxy hozirgi vaqtda Samsung ham ancha faollashib ketdi. 1 million 520 000. Bundan tushasizmi? Qancha tushdirsiz? Savdolar shunday degandek 1 million 500 qo'yamiz. 1 million 500 tushunarli. Garantiyasi qancha bilan? 2 yil kafolati bor. 1 yil. Aylik bo'lmasa? Nech pul aylik? Aylik 225 dollar. So'mda 225 dollar. So'mda nechi bo'ladi? Mana bunaqa bir biriga juda ham o'xshash aslida. 1 million 970 000 so'm. Tushunarli. Siz qaysini tavsiya qilasiz? Umuman bundan tashqari telefonlaringizdan yoki sizga qolsa, yozuvligini bilamiz. Qaysini tavsiya qilasiz? Hozir sotilayotgan Mi telefonlar bor. Mi ham yaxshi ketyapti. Nimasi yaxshi uni ko'proq nima qiladimi? Ha, mazza odam Mi. Akkumulyatorlar ko'p ketadi. To'g'risi ko'pchilik Mi telefon olishmoqda, men uydagilar ham olishdi. Uzoq zarba batareya avvalo uzoq ketadi. 980 000. Ishlashi ham yaxshi deysizmi? 980 000 so'm turar ekan bu Redmi 7. Mi qayerda ekan? Xitoydiku. Samsung. Buni batareyalar 4000 tali, nechaga ketadi? Baterasi 4000 tali ekan, ancha ketadi. To'g'risini tushunib, tushunib. Hozir ko'pchilik miyotdi. iPhone qanday? iPhone yaxshi. 3 qulay iPhone. Yo'q, iPhone endi rollarda, uning eng arzoni boshlanishi 760 dollar. Qaysi modeli? iPhone 10. iPhone 10 modeli 760 dollar ekan. Albatta bu yerda savdolashsangiz bo'ladi, to'g'rimi? Uyga joy yo'q, bemalol Malika magazin B24 ko'ningiz. Malikada B24 magazinga tashrif buyursangiz, sizlar Ilhombek do'stimiz shu yerda sizlarga o'zini sifatli, ishonchli xizmatlarni ko'rsatadi. Albatta kafolatdan beramiz, garantiya. Va bu yerda o'zimizni o'z belar asosiysiz. Bu kelib bemalol olishingiz mumkin arzon narxda. Musofirlarga tilaklaringiz bormi? Bormi yaqinlaringiz musofirlar? Tilaklaringiz bo'lsa, sog'lom yursin. Vaqtimiz bilan yurtimizga sog'lik bo'lsin. Yaruvsizlar qaytsinlar. Qaytsinlar. Kattakon rahmat sizga, samimiy tilak uchun. Albatta, mana shundoq sotishda charchamang. Ishlaringizga omad. Sog'lom. Hozir mana navbatdagi magazinga tashrif buyurdik. Bu yerda o'sha televizorlar narxini yana o'rganamiz. Narxlari qanaqa ekan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zo'rg'a ko'rishdilar. Siz nima edingiz? Men Jafar. Jafar. Javhar. Ismingiz juda ham ajoyib ekan. Javharbek, bizga shu televizorlar narxini aytsangiz. Ayniqsa hozirgi vaqtda juda ham ko'p sotiladigan, xalqdan manzur kelgan televizorlar markasi va narxi. I diagonali. Основной, hozirgi vaqtda qadoviy modellarimiz 32-40 turuvchilar bo'libdi. Endi firmasiga oladigan bo'lsa, xaridigan bo'lsa, endi hamma firmaning o'zini klientlari bor. Yarasha brendi, klienti bor. Shunga qarab sotiladi. Sizlarda asosan qaysi? Bizda asosan hozir Samsung. Hattoki boshqa modellar ham bor, boshqa firmalar ham bor. Ko'rsata olasizmi qaysi, masalan, siz aytadigan 43, 32 dedingizmi?
Sonuç mu ne mi? Tepedikilerimizi 40 TL, yani değil 40. Pastikili 49, 40 bulan. Şimdi narxlar ne etsiniz bulan? Mesela tepedikini küçük rağı var. 40 TL'ni etsin. 40 TL'ni. Bana şu? Ha, bana etsin. O zaman şu 40 TL'ni narxını organımız. Bunun narxı bu 2 milyon 600 şık oldu. 2 milyon 600. 2 milyon 600. Yani. Dolar da kaçça bulan? Son da bulan. Yok değil mi sen? Ne var? Son da. Abi tam görsem siz yaş kurum yapamaz. Son 2 milyon 600 dedi bize. 2 milyon 600. Yani. Bula 850 dolar sopa istedi bize. Ne madı? Ben şuna kadar çıkardım. O dolar da yetişmedi. Keyin istedi bize bizce. Kımmat roğun hiç bursun sizde. Kımmat roğunlar özeye kadar hoş bir türlü. Mesela iyi hırsızlığı. Bizde bana şu kılma atıyor. Ama pasta bana olmadı ki. Bu 55 TL gibi. Razmeri koptu bu dedi. Bunu 7 milyondan boşmam oldu. Bana korup durduğunuz bu 55 TL. 7 milyon bu? 7 milyon. Bu ne ki? Bunu 8 milyon. Bu Samsung bu dedi. Okay? Bu 65 TL mi? Yok. Bu yam 55. Bu yam 55 TL. Bu yanda 2019. En ahirgi modellerden bir tas. Narhı hiç buldu bunu? 8 milyon. Bu 7 milyon, bu 8 milyon. Biz hani toprak misafirde yine konuşadı. Sadece televizyon bu sayıda konuşadı. Var mı yakınlardı misafirde yine? Ama şu ettim zaten. Misafir televizyon bu sayıda konuşadı. Ama şu ettim. Ya misafirde yine uzun yine. Ne dediğin sen? Ama gün olmadı mıyız? Şükür olmaz. Rahmat. Jafar Bek, rahmat samimiyatingiz uchun. Albatta ular buni eshitib xursand bo'lishadi. O'ylaymiz, qo'limizdan kelguncha harakat qilmoqdamiz bu yerdagi Malika bozordagi narxlarni sizlarga yoritib berishga. Biz davom etamiz.